bahar ser yağın geldi. Mana bizim respublikamız boyunca bu yağıngarçılık keyin köp vaqtlarga, köp vaqtlarga çözülüp gitti. Şu sebeple mana şu ayniqsa donakli, urug'li, mevali daraxtlarimizga köp kasalliklarda rivojlanishiga sebep oldu. Şuna qaramasdan mana endi hozir o'zimiz mana bog'imizda donakli mevalarga qaraganda shaftoli, mana bu o'rik, mana bu o'zimizda gilosimiz, mana bu olxo'ri kabi mana bu donakli mevalarimizda bu kasalliklarda rivojlanishi juda kengayib ketgan. Shuni oldini olish kerak. Eng birinchi agrotexnik tadbirlarda olib borish kerak. Agrotexnik tadbirlar deganda bu endi nima? Bu qancha yomg'ir ko'p bo'lsa, mana o'zimizda yerda shuncha o't ko'payadi. Shu o'tni tezlik bilan yo'qotish kerak o'tlarni. Ikkinchi tadbirimiz endi buni ximik vositalar bilan ishlov berish kerak. Ximik vositalar bilan ishlov berishda bunda barg bujmayishi degan kasallik masalan shunda ko'p buni ko'rinib turibdi. Mana endi mana shu daraxtimizda mana buni oldik. Mana endi barg bujmayish kasalligi, mana bu endi shaftolida mana olganimiz. Keyin klastasporioz kasalligimiz bor. Mana bu endi qarasangiz mana bu daraxtda mana qurib boryapti. Mana shu qurib borayotganda mana shu tezlik bilan bunga chora ko'rish kerak. Bunga endi ximik vositalardan bardo suyuqligimiz 1%ligi bor. Shuni darrov shu bilan purkash kerak. Shu purkash darrov unga yordam beradi. Halkon degan preparatimiz ham bu unga yaxshi yordam beradi mana shu donakli daraxtlarimizga. Shu ikkita preparatimizni yaxshi tezlik bilan ishlatsak, mana bu agrotexnikani tezlik bilan yaxshi olib borsak, mevani hosilni yo'qotmaymiz. Mana endi masalan shu yaqinda bu o'tgan kuchli do'llar bo'ldi, sellar keldi. Mana bu ko'pchilik mana bu olmalarimizga, boshqa hosillarimizga ziyon yetdi. Qarasangiz mana olmada endi bu endi buni ziyoni yo'q. Bunday qarab tursa, bu o'zini agar juda o'zini yomon his qilsa, o'zi tashlab yoradi bu. Agar sifati salgina sifatida o'zgarish bo'ladi.